Davlat xavfsizlik xizmatidanman. Hozir tadbir o'tkazyapti. Hozir siz qancha oldingiz? Olislar qaranglar. Mana ko'ylagidan boryapmiz. Mana ichiga ham ketgan ko'ryapsizlar. Qo'lni ko'ryapsizlarmi? Cho'ntagiga. Mana bu akada ham bor. Chap qo'lidan olingan namunasi. Ixtiyor ravishda taqdim qilasizmi? Ha, taqdim qilaman. Jamiyatga. Kamera yo'qmi? O'zingizmi? Xatlangan pul. Xatlangan pul. Ikkalangizda xatlangan pul, to'g'rimi? Yoqin qani? Kamera yo'qmi? Hozir sizlar ko'ryapsizlar. Muqaddam sizlar ishtiroklaringda ishlov berilgan pul. 1, 2, 3. 28, 29, 30. 3 million so'm. Raqami seri raqam. Seri raqam Majburiy ijro byurosiga tegishli. Menga undirish kerak bo'lgan 30 million 018 900 so'm yetkazgan moddiy va ma'naviy.